Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sizlar bilan men Muhammad Ali Eshonqulov, Jahon iqtisodiyoti diplomatik universitetining o'qituvchisi. Hozir butun insoniyat boshiga tushgan sinovli kunlarda, mana yurtimizda ham har bir kasb egasi qo'lidan kelguncha xalqqa xizmatga foydasi tegishiga harakat qilyapti. Biz ham o'zimiz kasbimizni kelib chiqqan holda bugundan boshlab inshaalloh har kuni biror bir foydali mavzuda suhbat olib borishga qaror qildik. O'zi shundoq ham ertalab ko'pchilik biladi 100 kun badan tarbiya deb boshlagan targ'ibotimizda ma'ruza qo'yib boramiz. Bugun kechki ma'ruzalarda aynan mana shu mavzudan boshlashga qaror qildik. Ertalab suhbatimiz ozgina chala qolgandi. Hozirgi globallashuv zamonida eng kuchli qurol hozir ma'lumot bo'lib qoldi. Intellektual mulk asri deyapmiz. Kimda u ko'proq bo'ladigan bo'lsa, o'shani hokimiyati, o'shani ta'sir doirasi ko'proq bo'ladi. Ma'lumot qachon ko'p bo'ladi, insonning qachonki xotirasi yaxshi bo'lsa. Shuning uchun bugun ozgina mustahkam xotira sirlari bo'yicha tajribadan o'tgan ba'zi bir usullarni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. O'zini uchun kerak bu narsa. Shunchaki o'z bir marta umr beriladi, boshni xotirmasdan yashab o'tsang-chi deyishingiz mumkin, lekin xotirangiz ustiga juda ko'p joyda pand beradi. Ko'pchilik kimnidir ismini eslolmay qolgan paytda, kimdir raqamini eslolmay qolgan paytda noqulay ahvolga tushgandir. Bu bittagina holat xolos, lekin hayotda qanchalik xotirangiz kuchli bo'lsa, shunchalik ko'p yutasiz. Sababi bitta kitobni bir marta o'qiganingiz kifoya qiladi. 7-8 marta o'qib o'tirishingiz shart emas. Biroq bir darsda o'tirsangiz, biznes treningda o'tiribsizmi, sizga qayta-qayta o'sha narsalarga, ma'lumotlarga murojaat qilishingizga hojat qolmaydi, umringiz tejaladi xolos. Ertalabki aytgan suhbatimizdan ozgina ma'lumotlarni review deydi, qaytarib o'tmoqchiman. Insonni miyasi bu Alloh taolaning mo'jizasida. Bu mavzu o'zi qachon ochilgan? 2014-yil diplomatiya yotoqxonasida do'stlarimiz o'rtasida suhbat o'qiganda shunda bitta savol tashladi o'rtaga. İnsonning xotirasi kuchlimi yoki kompyuterda xotirasi kuchlimi? Ko'pchilik shu falsafiy javobini aytdi. Mana inson Alloh taolaning yaratgan, inson mukammal zot. Insonni ham mukammal qilib yaratilgan. Kompyuter desa bandasi yaratgan, u nuqsonli narsa. Albatta insonning miyasi uni xotirasidan kuchli bo'ladi. Keyin men aytdim, insonni xotirasi shu qadar kuchli bo'lsa, miyasi haqiqatda mo'jizali bo'lsa, nimaga unda kompyuterga bir narsani bir yil oldin joylagan bo'lsangiz, bir yildan keyin ochib qarasangiz ham o'sha narsa turgan bo'ladi. Vaholanki, siz bilan men o'tgan hafta chorshanba kuni nima ovqat yeganimizni eslolmaymiz. Bu qanaqasiga bo'ldi, deb turib, shunda dilemma paydo bo'lib qoldi bizda. Keyin izlanishga kirishib ketdik. Xotira mavzusi ochilib ketdi shunda shu yog'iga. Qarasak, rostdan ham insonning miyasi kompyuterga nisbatan ancha kuchli. Uni salohiyati oldida dünyanın zor kompyuterlari ip yaşanmaya kalarken. Bunu albatta texnikalari bor. İnsonga nimaki xotirasiga joylangan bo'lsa, nima qaysi ma'lumot qabul qilgan bo'lsa, bu narsa doim turgan, bundan keyin ham turadi, hatto vafot etgandan keyin ham saqlanadi. Mediklar o'sha tibbiyot oid odamlar yaxshi bilishi kerak, adashmasam, mana shu insonni mana shu dumg'aza tomonida bir suyak bor, atom bombasi portlagan taqdirda ham o'sha narsa qoladi, o'sha insonni butun xotirasi joylashadigan joy o'sha bo'ladi. Ma'lumotlarni undan nimaga eslolmaymiz degan savol berishingiz mumkin. Ma'lumotlarga yo'llar yopilib qoladi xolos. Mana insonni miyasi bo'ladigan bo'lsa, nimaki unga kiradigan bo'lsa, u qayergadir borib joylashadi xolos. Faqatgina siz unga murojaat qilmaganingiz uchun tubsizlik qariga yo'q bo'lib ketaveradi, ketaveradi. Siz uni eslolmaysiz xolos. Lekin yo'qolib ketmaydi. Demak, boshladik. Insonning miyasida 100 milliardga yaqin neyron bor. Bu juda ham katta narsa. 1 million gigabayt eng kamida ma'lumot sig'dirish mumkin. Xo'p, shuncha zo'r ekan, nimaga unda biz xotiramiz unchalik sust? Qaysi omillar ta'sir qiladi? Qanaqa qilsak bizning xotiramiz ancha ishlashi tezlashadi. Mana bu treningdan keyin hozirgi suhbatimizni kim diqqat bilan eshitsa, kamida isbotlangan bir o'rtacha 7-10 barobar xotirangiz tezlashadi. Buni
tajribadan juda ko'p o'tkazganmiz. Treningdan oldin bolalarga vazifa bersak, 7 ta ikxonali sondan o'rtacha 4 ta yoki 5 tasini aytib beradigan bolalar mana shu treningdan keyin 15 ta 3 xonali sonni tartibini buzmasdan to'liq aytib berishgan. U taxminan shu 7 barobar degan. Men shunday qarab olaydi. Yaxshi ketyapmizmi? Savollar yo'qmi? Va alaykum assalom hammaga. Izoh yozib turingizlar, chunki men kameradan chetga chiqib ketib qolishim mumkin yoki ovoz past yoki yozuv ko'rinmay qolgan bo'lishi mumkin. Demak, boshladik. Qog'oz qalam olish tavsiya qilaman. Xotiringiz vaqti beton bo'lib ketgandan keyin bemalol yozmasligingiz mumkin. Demak, ketdik. Insonni xotirasi 3 ta narsadan 3 ta bosqichdan iborat. Birinchisi ma'lumotlarni qabul qilish. Ma'lumotlarni qabul qilish, ikkinchisi uni kodlash, biror joyga joylashtirish va uchinchisi qayta eslash bosqichi. Ko'pchilik odamlar mana shu kodlash degan joyga e'tibor bermasdan faqatgina shu ikkita bosqichni bosib o'tadi. Ma'lumotni shunchaki qabul qiladi-yu, eslamoqchi bo'lib yuraveradi. Lekin unga mana u siyosat deymiz-ku, aloqa, ya'ni unga boradigan yo'llarni aniq joyiga qo'ymagan bo'ladi. Uni juda ham ko'p ikkita misol bilan keltiramiz. Masalan, siz bitta katta zalga kirdingiz, katta xonaga 1 millionta kitob bor. 1 million kitob orasidan menga Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar asarini topib bering desam, qancha vaqtingiz ketadi? O'ylab ko'ringda. Kamida bir 2-3 kun vaqt ketadi. Chunki ehtimollar nazariyasiga ko'ra sizni o'tgan kunlarni topib olish ehtimoli 1 milliondan bittada holatda bittada topasiz. Bo'lmasa, titkilayverasiz. U narsa topilmaydi. Agar mabodo u narsa tartiblangan bo'lsa, mabodo bordingiz, hammasi tartiblangan. 20-asr adabiyoti, 15-asr adabiyoti, zamonaviy o'zbek adabiyoti taxta-taxta ketgan. Siz to'g'ri borasiz 20-asr adabiyotiga, aniq qidirasiz, adan Abdulla Qodiriyga. Abdulla Qodiriy edi, shunda u degan joyga borsa, o'tgan kunni asar turadi. Topishingizga yarim daqiqa ham vaqt ketmaydi. Qachonki inson miyasida ma'lum tartib joylashadi, tizim bo'ladi, o'shanda xotirasi yaxshi ishlaydi. Mana u rosa harakat qilib-qilib eslamoqchi bo'lib yurgan, qiynalib yurgan narsangizni bittada qissa bo'ladigan narsa bu. Xuddi shunday, yana bitta misol keltiramiz. Tasavvur qiling, korzinkaga kirdingiz, bitta diplomat ko'tarib kirdingiz. Nima qilasiz odatda? Shuna borasiz, masalan, 17-chi yashikda qutini ochasizda, diplomatingizni qo'yib, qulflab, 17-chi kalitni olib, ichkari kirib, 1 soat aylanasiz, 2 soat aylanasiz, qaytib chiqib, shuni ochsangiz, diplomatingiz turgan bo'ladi, katta ehtimol bilan turgan bo'ladi. Nimaga? Siz chunki aniq qo'ygan joyingizni bilasiz, 17-da yib qulflab ketgansiz. Ikkinchi holat, siz diplomat bilan kelyapsiz korzinkaga. Tavakkal istagan bir joyga qo'yib ketdingiz. Xohlang bu eshitdan kirgan joyga, xohlang ichkariga biror joyga qo'yib ketdingiz yoki tashqari qo'yib ketdingiz. 1 soat aylanasizmi, yarim soat aylanasizmi, 10 soat aylanasizmi, qaytsangiz katta ehtimol bilan yo'q bo'ladi unaqa narsa. Endi ehtimol bir 100 yil, 200 yil oldin turar, lekin hozir unchalik kafolat yo'q turishiga. Nimaga? Nimaga boyagi holatda turyapti, ikkinchi holatda turmaydi? Sababi qimmat narsa e'tiborsiz holda ko'p turmaydi. Al-ilmu afiyadu shay'in degan maqol bu arablarda. Ilm narsalarning eng foydalisidir, eng qimmatli, eng qiymatlisidir. Bu ham miyada palap atish to'g'ri kelgan joyga qo'yib keta olmaysiz. Aniq joyga borib, chiroyli qilib qo'yib, yoqib qo'yish kerak. Bu xohlagan payt ochsangiz turadi. Demak, bugun sizlar bilan biz mana shu kodlash degan narsa haqida gaplashamiz. Ko'pchilik bu treningni eshitgan, eshitmaganlar uchun yangilik ehtimol, eshitganlar uchun takror bo'ladi. Men kameraga yaxshi turibman. Izoh yozaverasizlarda. Mabodo o'z men uncha shart emas. Bemol yozavering, Kamil opa. Demak, xotira, kodlash nima degani? O'zi buni tarixiga, shaxsiy hayotimizdagi tarixiga kelib chiqadigan bo'lsak, men hayotdagi eng katta ustozim dadajonim bir kun aytgandilar. Kichkina edim u paytda juda ham. Napoleon lashkaridan
kim bilan ko'rishgan bo'lsa, hammasini ismi, otasining ismigacha bilib salomlashgan. Masalan, ehtimol 10 ming odamni ko'rishgan, ehtimol 4 ming odamni ko'rishganda assalomu alaykum falonchi falonchi deb turib ko'rishgan. Juda ham xotirasi kuchli bo'lgan. Nimaga? Chunki Napoleon sandiqlari degan narsani o'sha yoshligimizda o'rgatganda Napoleon miyasida sandiqchalar tashkil qilgan o'g'lim deb aytib berganda. Qanaqa desam, mana masalan, oila degan sandig'i bor. Qachon oilasi bilan o'tursa, oilasi bilan ovqatlanayotganda o'shani ochib qo'yarkan, qolgan hamma sandiqlarni yopib qo'yarkan. Armiya degan sandig'i bo'lgan, o'shani qachon lashkarini oldiga borsa, o'shani ochib qo'ygan, nima ma'lumot bo'lsa, sob-sob ketavergan, qolganlarga teginmagan. Yoki siyosat degan, kimdir elchi kelgan, boshqa biri kelgan, o'shani ochgan. Qayerga bo'lsa, o'shanga xos sandiqchalar qilib, faqat o'shanga ma'lumot saqlagan, faqat o'sha paytda foydalangan xolos. Qolgan paytda diqqati bir narsa bilan bog'liq bo'lgan, jam bo'lgan. O'zi xotirani o'zi bor yo'q bitta siri bor. Diqqati jamlash kerak, chochilib ketmas kerak xolos. O'shani yana mustahkamlash uchun bitta texnika gaplashamiz bugun sizlar bilan. Xotirani bugun biz aytadigan uslublar, texnikalar mutlaq 100% hammaga ishlamasligi mumkin yoki eng zo'r deb ayta olmayman, chunki bundan ko'p bir 300-400 ta texnikasi bor. Lekin tajribadan o'tgan, o'zimiz ko'p foydalanganini qo'ldan kelguncha foyda ko'rganimiz va bizdan o'rganganlarni hayotida o'zgarishlar ko'rganimiz uchun o'shalarni gapirib o'tamiz. Tashqi gaplar. Demak, shu Napoleon sandiqlaridan keyin biz o'ylanib qoldikda u yosh 14-yil xuddi shu masala esimizga kelib, demak, biz ham miyalarda sandiqchalar qilsak nima bo'lar ekan? O'shalarga ma'lumotlar joylab ketsak, eslashimiz osonroq bo'lmasmikan deb turib, shu masala kelib qoldi va bu 100-200% ishladi. Sizga hozir qisqacha tushuntirib beraman bu texnikasini. Hammaning uyida javonlar bor, oyna bor, eshik bor, deraza yoki lampa bor, biroq buyumlar bor. O'sha buyumlarni vizual xotirani saqlaydigan bir sandiqchalar qilib olish kerak. O'zingizda eng kamida bir 15 ta joyingiz bo'lishi kerak. Misol uchun sizga chizib ko'rsataman. Chizishga vaqt ketadi, siz ungacha savolingiz bo'lsa agar berib turishingiz mumkin, marhamat. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 İnsonning normal xotirasi 7 ta ikxonali sonni bitta eshitganda hisob qorishga kuchi yetadi, quvvati yetadi. Lekin hozirgi biz normal deb hisoblagan bolalarni mana pedagogik faoliyatimizga mana 3 yil bo'lib qoldi. Ko'p sinab ko'ramiz, xotira ancha susaygan, diqqat pasaygan, ertalab sababini aytdik, internet juda ham mana hozir 2010-yildan boshlab juda tez rivojlanish bo'lgan bo'lsa, iPhone, smartfonlar olamida internet insonlar hayotiga shunchalik ko'p kirib keldiki, insonni kunlik unga ajratadigan vaqt oshgani sayin diqqat chalib boraverdi va xotirasi susayib ketdi. Avvallari 7 ta ikxonali sonni bitta aytib berish normal odamning xotirasi bo'ladigan bo'lsa, mana shuni hozir 5 taga tushib qolgan. Men sizga istalganman shuni, kimni eshitib turgan bo'lsa, tanishlarga qo'llab ko'rish mumkin. 7 ta har xil ikxonali son ayting. O'rtacha mana 10 tadan 8 ta, 9 tasi, 5 tasini aytib bera oladi, 2 tasini aytib bera olmaydi. Xo'p, mnemotexnika mi? O'shanga o'xshab ketadi. Ha. Demak, sizni xona hamma xonasiga hozir e'tibor qilib qarash mumkin. Qanaqa atributlar bor? Masalan, kiraverish eshik siz uchun birinchi joy bo'lishi mumkin. Ikkinchi osilib turgan doska ikkinchi joy bo'lishi mumkin. Keyin oyna turar uchinchi joy. Undan keyin biror narsa. Shunaqa qilib eng kamida bir 10 ta bo'lmasa 15 ta xotirangizga mustahkamlamoqchi bo'lgan ma'lumotni ilib ketish uchun joy qilib qo'yishingiz kerak. Men sizga son aytaman hozir. Misol uchun uch xonali sonlardan boshlaymiz. Bu hozir joylash kodlash metodi. Agar 2 ta 3 ta metodni birdaniga qila oladigan bo'lsak, nur ustiga alo nur bo'ladi. Misol uchun 117 degan raqamni aytdim sizga. Assotsiatsiya degan narsa bor xotirada. Masalan, 117 deganda xayolingizga nima keladi? Masalan, bir xillar xayoliga
117 avtobus var. Yaşıl. Ya 17 mi? Aşkta 117 mesela avtobus ya bir hayatınızda biror bir voqea ve biror ta narsa bilan assotsiatsiya qilib ortada aloqa qilib qo'yishingiz kerak. Agar hech aloqani topolmasangiz, çünkü har doim ham topiladigan ma'lumotlar chiqmaydi, eng yaxshisi tajribadan o'tgani mana shu. Taq etib turib birinchi joyga 117 ni taqillab tashab qo'yasiz. İkinci son sizga 352. 352 ni ikinci joyga tashab qo'yasiz. Men hozir endi uy sharoitida nima hamma joyda ko'rsata olmayman. Obyektiv ham faqat turilgan, lekin sizda imkoniyat bor. Misol uchun istalgan bir shkafni olib turib, birinchi ochiqch qutisiga 117 ni, ikkinchisiga 352 ni, uchinchisiga 560 ni, to'rtinchisiga 780. Taq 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 har birta siz ketma-ketligini hisob qilsangiz bo'ldi. Qo'yishingiz mumkin bo'lgan joyga uch xonali sonlarni qo'yib ketaverasiz, qo'yib ketaverasiz. Mana shunda har qachon o'sha joyda vizual eslasangiz yoki qarasangiz bemalol eslashingiz oson bo'ladi. Masalan 117, 352, 560, 700 falonch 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 deb turib. Qani agar biz hozir universitet bo'lganimizda bemalol ko'rsatib auditoriyadan misol keltirishimiz mumkin edi. Lekin mohiyat menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Shunchaki hamma eng tanish bo'lgan narsasi bu o'zini uyi, o'zini xonasi, yashaydigan xonasi. İstalgan payt ko'zingiz yumgan taqdirda ham nima qayerda turganini bilasiz. O'shani ketma-ketlikda tartibla qo'yib chiqishingiz kerak. Eshikdan kirasiz, eshik 1. Mana shu devorda masalan kartina ilinib turgan bo'lsa 2, 3, 4, 5. Shunaqa 10 ta joyga kelganingizda har qanday ma'lumotni taqillatib qo'yib chiqasiz. Bu nima uchun kerak? Qaysi joylarda ishlatamiz? Misol uchun eng ko'p foydasi tegadigan joy bu yangi til o'rganayotganingizda kerak. Har bitta joyga 3tadan yangi so'zni yoki birorta gap tuzib, iloj boricha ko'pchilik biladi, ya'ni ko'p til o'rganganlar haliga don't learn a single word deb o'rgatishgan. Bittagina so'zni hech qachon o'rganmaslik kerak. Iloj boricha slogasi ichidan yoki so'z birikmasi o'rganish kerak. Masalan, istalgan misol keltiramiz. Biz doim haligi misol keltiramiz. Nima edi? An outstanding boy with a black belt deb turaman. Hop. An outstanding boy conducting a lecture about memory, memorization deb turaman. Mana gapa. Outstanding degani nima degani? Noodatiy, boshqalardan ajralib turadigan, super yoki ajoyib bola. Conduct degan so'z olib boryapti. Lecture hamma biladi, u notanish so'z emas. Bu yerda masalan memorization yangi so'z deb tasavvur qilaylik. Xotirani xotiraga saqlab qolish degan so'z. O'sha siz shu gapini kerak bo'lsa sahnasi bilan qo'shib mashina qilib turib birinchi joyga taqillatib qo'yib qo'yasiz. O'sha har qachon birinchi joyda vizual tasavvur qilgan paytingiz an outstanding boy is conducting a lecture about memorization degan gap keladi. 3ta so'z yodladingiz, iloji boricha yangi yodlanayotgan so'zlarni gap ko'rinishida yodlash kerak. Ikkinchi joyga yana 3ta so'z, 3-chi joyga 3ta so'z taqillatma, shuning 3ta so'zdan qo'shib ketsangiz, gap tuzmagan holatingizda ham 3ta so'z bir-birini tortadi, bir-biriga assotsiatsiya qiladi, bog'laydi. 10ta joyga 30ta so'z ketadi. 15ta joyingizga 45ta so'z ketadi. O'rtacha men janjallarimga yodlatganimni esteyman, bir 10 daqiqada 40ta 50ta so'zni 10 daqiqada yodlatgandik. Yana boshidan oxirgacha tartibini buzmasdan o'sha so'zlarni aytib beradi. Nima uchun kerak? Yarim soatda bemalol 100-200ta so'z yodlashingiz uchun eng tajribadan o'tgan foydali deb topgan usulimiz mana shu. Boshqa usullar ham ko'p. Masalan, assotsiatsiyani sahna qilib turib qo'shib taqib ketaverish. Yana bitta yaxshi misol, buni qayerda ishlatishingiz mumkin? Siz hayotda ko'pincha omma oldida suhbat qilishingiz yoki biror nutq so'zlashingizga to'g'ri keladi. Ko'pchilik katta-katta mana nima deydi? Varaqlarni o'g'irib turib qarab o'qiydi, yo bo'lmasa mana shunaqasiga planshetni o'g'irib turib, nima qilib turib
qarab o'qiydi. Qanchalik eye contact uzadigan bo'lsa, insonlar bilan qarab ko'z qirg'izni tashlamasdan gapiradigan bo'lsangiz, nutqingiz shunchalik zerikarli bo'ladi va qanchalik bir narsaga bog'lanib qolib, shuni orqasiga yashirinadigan bo'lsangiz, siz professional nutq bo'la olmaysiz. O'shaning uchun kerak, ya'ni birinchi nima haqida gapiraman, ikkinchi nima haqida gapiraman, uchinchi hikoya aytaman, to'rtinchi biror bir voqeani tushuntirib beraman, 5-chi nazariya aytaman, 6-chi latifa aytaman. O'qituvchilarga juda ham foydasi tegadigan narsa mana shu. Birinchidan darsingiz tizimli borishi ta'minlanadi, ikkinchidan har bir inson ming zo'r nutq qilmasin, auditoriyani bor yo'g'i o'rtacha 20 daqiqa o'ziga ushlab tura oladi. 20 daqiqada hamma zerikishni boshlaydi, sekin-asta zerikishni boshlaydi va o'shanda bir cheering up qilib olish kerak, biror bir hikoya aytish kerak, yo bo'lmasa biror bir latifa aytish kerak yoki biror bir mashg'ulot bilan shug'ullantirib odamlarni yangilab olish kerak. Xuddi shunaqa. Mana bu bo'yicha savollar bo'lmasa men keyingi texnikaga o'tmoqchiman, keyingi ma'lumot haqida gapirmoqchiman. Negadir xirillashayotgan bo'lsa mana bit. Xo'p. Katta olimlardan tarixdan ikki og'iz gapiraylik. Buni o'chirib gapiraveramiz. Ko'pchilik faxrlanadigan o'sha bobomiz Imom al-Buxoriy bobomiz rahmatullohi xotirasi shu qadar kuchli bo'lgan ekanlarki, shu ikkita mashhur rivoyat kelgan. Birinchisi dars o'qib yurgan paytlarida hech narsa yozmaganlar. Adashmasam bu 16 kun davom etadi. Boshqa bolalar hadisni eshitgandek taq-taq-taq yozib turaveradi sanadi bilan. Bu kishi shunchaki diqqat bilan eshitib turaverar ekanlar, hech narsa yozmasgan. Keyin do'stlari ustoziga bir kun aytib beradi, oradan ancha vaqt o'tgandan keyin shu Imom Buxoriy aytadilar, yozmayapti, darsga e'tiborsiz o'tiradi deganda chaqirib, nima qilyapsiz deganda o'sha do'stlarini chaqirib aytadiki, men yozishga hojat yo'qligini tushuntirib beradi. Xo'p, boshidan shu qaysi darsda nima hadis aytgan bo'lsangiz aytib beraman deb bir boshdan aytib berdi. Do'stlar aytadi, biz o'zimiz yozishda qilgan xatolarimizni to'g'irlab turdik deydi. Shu qadar xotirasi kuchli bo'lgan Imom al-Buxoriyda. Va boshqa hozir keyslar ham bor, uni aytishni hozir lozim topmadim. Ko'p omillar bor ta'sir qiladigan. Xotira o'zi hammada kuchli bo'ladi, uni zaiflashtiradigan narsalar bor, shunga iloji bo'lsa amal qilmaslik kerak. E'tibor berish kerak va saqlanish kerak. Imom al-Buxoriyni onalardan so'raganlar, o'g'lingiz bunchalik zamonasining katta olimi bo'ldi, bunchalik xotirasi kuchli, hech kim teng kela olmaydi deb aytganda, aytgan ekanki, biror marta betahorat emizmaganman va doim emizayotgan paytim yosin tilovat qilib turganman deb aytgan ekan. Onalarga juda ko'p narsa bog'liq, otalarga ham juda ko'p narsa bog'liq. Bir mashhur gap bor-ku, otalar qilgan gunohlarni javobini bolalar beradi degan. O'shaning uchun siz agar ota bo'lsangiz, ona bo'lsangiz, bolangizga yediradigan, o'zingiz yeydigan luqmangizga ko'p e'tibor bo'lishingiz kerak va yigitlarga tavsiya, iloji boricha ko'zni tiyish kerak. Qachon fahsh narsani ko'p ko'radigan bo'lsangiz, yo ko'zni tiyavermasangiz, insonning xotirasi susayib boshlaydi. Hamma biladigan mashhur bo'lgan voqea bor. Imom Shofiy rahmatullohi shu ustozlarini oldida har kuni kelib Qur'oni Karimdan shu yotayotgan paytlari adashib ketmaslik uchun bu betga qo'lini qo'yib yotlar ekanlar. Chunki bir marta ko'z qirib tushib qoldimi, o'sha taq etib yozib qolinar ekanda, shu keyin uni o'chirish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun qo'llarini qo'yib yotib ketaverar ekanlar o'sha har qanday kitobni. Bir marta o'qiganda yotganlar, keyin bir kuni kelayotganlarida shu darsga kelib turib shunday bir marta o'qiganda yodlay olmaydilar, ikkinchi marta o'qiganda yodlay oladilar. Xotira teng ikkiga bo'lindi, ikki barobar qisqardi. Shunda ustoz, menga nima bo'lyapti, xotiram nimaga susayib ketdi deganda, kelayotganda ko'zingiz kimga tushgandi deganda, bir ayol oldindan ketayotgandi, shu kalishidan oyog'i ko'rindi, shu oyoqda ham to'piq joyi bor, past, o'shanisiga ko'zim tushgandi deganda, o'shaning uchun xotirasi kesildi.
Endi oldin ayollar yopinib yurgan, hozir voy. Ko'zingiz hamma yoqqa cho'vursa, cho'vursa o'zi aytgandek bittasi. Uyimizni topib kelayotganimizga shukr deb turaman. Xotirani eng kesadigan narsa bu noto'g'ri turmush tarzi, to'g'ri ovqatlanmaslik va fahsh, o'sha ko'zni tiyolmaslik. Mana shulardan saqlansa keyin mana bu texnikalar foydasi bo'ladi, yuqadi, bo'lmasa foydasi yo'q. Demak, boshladik. Ertalab nemis olimi haqida men sizlarga gapirib keldim, shuni chiroyliroq tushuntirib bermoqchiman, chunki yozish, chizishda iloj bo'lmagandi. Ebbinghaus degan olim o'tgan. Mana shu yerda tursam ko'rinyapman o'zi. Ha, ko'rinyapman ekan. Ebbinghaus degan olim inson o'tgan, xotira bo'yicha eng mashhur olimlardan. Mana shu insonning quvvai hafizasini o'rnatish chegarasi, mana shu to'g'ri chiziq, egri chiziq misolida tushuntirib bergan. Har qanday ma'lumot sizning miyangizga kirdimi? İnsanın miyası bilemiz şu iki de hatıradan ibaret. Birincisi tezkar hatıra, operatifke, operatif hatıra. İkincisi daimi hatıra. Bu, kompüterde S disk, D diskga o'xshagan simbol uradi. Qachon uni ustanovka qilsangiz, S o'chib ketadi, D qolaveradi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Nimaki yangi narsa kiritsangiz, hamma dasturlar S-ga yozilaveradi. Agar eng oxirida katta-katta dasturlar kiritadigan bo'lsa, eskilarni o'chirishga to'g'ri keladi. Xuddi shunaqa insonda ham tezkor xotira va doimiy xotira degan narsa bor. Bizda masala, bizda vazifa tezkor xotiradan doimiy xotiraga o'tkazish. Sababi, mana masalan bitta ma'lumotni oldingiz. Qaysi ma'lumot? Boya sizga takrorlab o'tgan ma'lumotim, insonning miyasida 100 milliardga yaqin neyron bor. Xo'p. Undan keyin bu ashaqqa qarab harakatlanib boshlaydi. Bitta ma'lumot kelib qo'shildimi, bu tarafga o'tadi. Misol uchun, o'sha ertalab aytgan ma'lumotimizni bir takrorlab qo'yamiz. Insonning miyasi erkaklarda 1300 gram, ayollarda 1200 gram bo'ladi. Bu sizga yangi ma'lumot kelib qo'shildi. Eski boya 100 milliard degan ma'lumot bu yoqqa o'tdi. Asl sekin bu yoqqa o'tib, sekin bu ashatda jarlik bo'ladigan bo'lsa, pastga tushib ketadigan bo'ladi. Sababi yangi ma'lumotlar kiravergan sayin bu o'chishga moyilroq bo'ladi. Tezkor xotirani sust tomoni mana shuna. Biz bir amallab qiladigan ishimiz mana shuni doimiy xotiraga o'tkazib olishimiz kerak. Ko'pchilik yaqinda nimadir yodlagan bo'ladi, nimadir o'qigan bo'ladi. Hozir xotirasida turadi, ertaga xotirasida turadi, bir haftadan keyin so'rasangiz esidan chiqib ketgan bo'ladi. O'sha tezkor xotiradan yo'q o'tkaza olmagani uchun yo'qolib ketadi. Ebbinghaus mana shuni shu grafikda tushuntirib bergan, ya'ni har qanday ma'lumot insonda miyasiga kirib, xotirasiga o'rnashgandan keyin 1 soat ichida bemalol mana shu quvvai hafizani bu tomonida nimaiki bo'lsa, siz uni eslay olasiz, bu tomonga o'tib ketdimi, siz uni eslay olmaysiz. Nimaiki kiradigan bo'lsa miyamizga 1 soat javob unga, 1 soat takrorlamasangiz ham bo'laveradi. Xohlang 55-chi daqiqada, xohlang 50-chi daqiqada boyagi ma'lumotlar so'rasam, siz aytib bera olasiz. Ya'ni 100 milliard neyron bor, 1200 ga 1300 gram insonning miyasini og'irligi. Lekin agar 1 soat ichida takror bo'lmasa, bu ma'lumot, mana shu ma'lumot sizni quvvai hafizangiz chegarasidan tashqariga chiqib ketishga moyilroq bo'ladi. Endi nima qilish kerak? 1 soat ichida agar bir marta takror qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu narsa chiqib ketmaydi-da, sizni bir kunlik xotirangizga o'tadi. Shu 24 soat istalgan vaqtida shunda kimdir sizdan so'rasa, siz uni bemalol aytib bera olasiz. Ya'ni boyagi ma'lumotlarda misol bitta she'r aytaylik mana. Alisher Navoiyni. Kamol et kasb kim olam uyidan 4tiga bo'lib o'tamiz, qarang. Kamol et kasb kim olam uyidan, kamol et kasb kim olam uyidan sangar farz o'lmagay g'amnok chiqmoq. Sangar farz o'lmagay g'amnok chiqmoq. Dunyodan notamom chiqmoq bi ayni erun hammomdan nopok chiqmoq. Ko'pchilik biladi buni. Hozir mana shu misolda aytib o'tamiz. Kamol et kasb kim olam uyidan sangar farz o'lmagay g'amnok chiqmoq. Dunyodan notamom chiqmoq bi ayni erun hammomdan nopok chiqmoq. Shu she'rni yodladingiz. 1 soat ichida javob. Siz uni aytib bera olasiz. Agar o'shani ichida takrorlamasangiz 2-3 soatdagi uni esidan chiqarasiz katta ehtimol bilan. Bu hammada har xil, lekin umumiy olim aytyapmiz.
Bir saat içinde tasavvur qiling, siz uni takrorladingiz. U bir kunni xotiraga o'tadi. 20 soatdan keyin ham ertaga mana shu paytda aytib bera olasiz. Lekin agar bir soat ichida takrorlamasa, bu yana esidan chiqishga moyilroq bo'ladi. Bu yerda yana bitta takror qilasiz. Bu sizni bir haftalik xotirangizga o'tadi. Agar siz bir haftani ichida yana bitta takror qiladigan bo'lsangiz, u bir oylikka, bir oy ichida istalgan vaqtda bitta takror qiladigan bo'lsangiz, u mana bir yillik bir yilda ichida biror bir vaqt bo'sh vaqt topgan paytingiz takror qiladigan bo'lsangiz, u abadiy xotiraga o'tadi. Jami 1 2 3 4 5 marta takror bilan o'sha yodlangan ma'lumotni abadiy xotiraga o'tkazish mumkin ekan. Shunaqa. Kamol etkasb kim olam uyidin, senga faraz o'lmag'i yomnoq chiqmoq, dunyodan notamom chiqmoq, bayin erur hammomdan nopok chiqmoq degan she'r misolida tushuntirib berdim. Bor yo'q 5 marta takrorlaysiz. Hozir yodlab bo'lgandan keyin keyin umringiz oxirigacha mana shu narsa esingizda qoladi. Xohlang 70ga kiring, xohlang 80ga kiring. Lekin bitta narsani tushuntirib o'tishimiz kerak. Inson iloji boricha yoshligini qadriga yetish kerak. Insonning miyasi 25 yoshgacha juda ham tezkor rivojlanadi. Undan keyin turg'unlik kuzatiladi. Yani, ishlasangiz ishlaydi, ishlatmasangiz turtiraveradi. Bitta narsani aytgandik ertalab, meni yoshim o'tib qoldi. Xotiram susaydi degan gapni yig'ishtirish kerak. Xotira shunaqa narsaki, hozirgi yoshlarni xotirasi men o'ylayman kattalarga nisbatan ancha sust. Sababi diqqat hamma joyga sochilyapti. O'shaning uchun xotirani yoshga juda ko'p ham bog'lavermaslik kerak. To'g'ri ta'sir qilishi mumkin, bir 40% 50%, lekin asosan siz qanchalik ko'p ishlayversangiz, pichoq o'xshagan narsa, qancha ko'p charxlaydigan bo'lsangiz, o'tkirlashaveradi. Ishlatmasangiz zanglab qolaveradi. U xohlang 20 yosh bo'ling, xohlang 30 yosh, xohlang 80 yosh, farq yo'q. Bizni o'zingiz ham tanishlaringiz bo'lishi kerak, juda yoshi ulug' bo'lsa ham bittada esab qoladigan. Men masalan juda ko'p misol aytib berishim mumkin shogirdlarim borasidan. Bir hafta oldin o'qing kitobingizni so'rasangiz, hali o'qing kitobingizni so'rasangiz aytib berish olmaydi. Sabab nimada? Sabab diqqatni jamlay olmaslikda. Bir hausni grafigi egri chizig'i tushunarli bo'lsa, men keyingi 3-chi ma'lumotga o'tmoqchiman. Savollar bo'lsa yozib yuboringizlar, mana o'chirgancha vaqtimiz bor hozir. Ovokimda Latifa bo'lsa yozib yuborsin. Xo'p, karantin. Shu uyda qolish qanchalik og'ir bo'layotgan bo'lsa hozir odamlarga. Karantin tugagandan keyin biz odamlar joyda ishga chiqish ham xuddi shunchalik og'ir bo'ladi. Ey odam zoti, nasiga nasog'i ko'nasan deb turib. Keyingi ma'lumot. Ko'p ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Yo'ldosh hali Nuriddin qori aytgandi. O'shani men unda yozish imkoni bo'lmagan uchun tushuntirib bermoqchiman. Ko'pchilik savol beradi Qur'oni Karimni yodlash masalasi bo'yicha. Qur'oni Karim ko'pchilik biladi 15 qatordan iborat o'rtacha yodlanadigan qorlar Qur'oni. Uni yodlashda ham alohida texnikasi bor. Ko'p mana shu ko'p savol berilgani uchun mana shuni 2 og'iz men to'xtalib o'tmoqchiman. Telefonim o'chyapti. Voy. Hozir qaytamiz biz. Tez quvvatga qo'ymasak bo'lmaydi. Boshqa telefondan qo'yamiz ekan.